Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bir kunda qancha suv ichish kerak? Bu haqda olimlar o'z fikrlarini bildirdi. Angliyaning sog'liqni saqlash milliy xizmati kuniga 6-8 stakan suv ichishni tavsiya qilmoqda. Bu haqda The Sun nashri xabar berdi. Bu miqdor taxminan 1,5-2 litr suvga to'g'ri keladi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, agar bu qoidaga amal qilinmasa, unda salbiy oqibatlar sog'liqqa tezda o'z ta'sirini ko'rsatadi. Ta'kidlanishicha, bo'yi baland va baquvvat odamlar ko'proq suyuqlik ichishlari kerak. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bunda faqat suv ichish shart emas. Yog'sizlantirilgan sut va shakari bo'lmagan ichimliklar, choy, qahva ham iste'mol qilsa bo'ladi. Shu bilan birga mutaxassislar sharbatdan kuniga 150 ml'dan ko'p ichmaslikni tavsiya qilishmoqda. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Dasturlarimizdagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lishni istasangiz, YouTube'dagi Hayron.uz kanaliga ulaning. E'tiboringiz uchun rahmat.